Qadrdonlar, yana bir xonadonimizni Quvasoyda ishini boshlaganmiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Qadrdonlar, Quvasoydagi ishimizni boshlaganmiz. Ko'cha tomonlarimiz полный oq fasonimizda bo'ladi. Tarnovlar qo'yib beramiz aylanasiga. Hozir ichkari tomondan ko'rsatib, tashqariga chiqib o'taman. Bu xonadonimizni garaj tomonidan kirganda bitta darvozaxonasi bor. Narigi chekagacha, devorgacha bo'ladi. Va bu tomonimizda yana bitta darvozaxonasi bor. Bu tomonimiz ham, xudo xohlasa, chiroyli holatda bo'ladi. Ichkari tomon to'rtburchak shaklda, kvadrat shaklda shapkalari, tarnovlari bilan birgalikda bo'ladi bu xonadonimiz ham. Bu joylarimiz, regellarimiz полный aylanasiga tay tomonidan bo'lib, короб lar bilan aylanadi. Bu koridorchamiz ham bo'ladi, xudo xohlasa. Koridorimiz ham chiroyli fasonda. Bu xonadonimiz haligi hozir 2026-yilda hammaga yoqayotgan alkafon fasondagi oq fasonimizdan bo'ladi. Hamma joyi. Ko'cha tomoni, shapkalari ham, darvozaxonalari ham полный hamma yog'i oq fasonda bo'ladi. Bu tomonimiz bo'lmaydi, bu yog'i bo'ladi. Bu yonimizda ham короб bo'ladi, narigi tomoni xona bo'lib ketar ekan. Shuni evaziga bo'lmaydi. Shapkalarimiz ham, xudo xohlasa, полный bo'lib o'tadi. Bu koridorchamiz ham mana shu chekkadan yana bitta короб bo'ladi burchakdan. Va bu darvoza tomonimiz, darvozaxonadan nari tomondan kelsangiz, yana bitta darvozaxonamiz. Buni uzunligi 10 16 metr, narigi 14 metr, bunisi ham 14 u nechi ham shapkalari bilan birgalikda bo'ladi bu xonadonimizda. Joylarimizni g'isht qilib urib, yopib o'tketiladi. Regellarimiz полный o'raladi, стойка lar bo'lmaydi, стойка lar rim стойка bo'ladi. Shunaqa holat. Xudo xohlasa, bugun 27 aprel sanasida 2026-yilda turibmiz. Ko'cha tomonimiz ham shunaqa kaziro holatda, hamma yo'g'i bo'ladi. Ichki tomoni-yu tashqi shapkalari, tarnovlari bilan birgalikda bo'ladi. Hamma yo'g'i ichida, xudo xohlasa, bu xonadonimizni ichkari-yu tashqari hammasi bo'lib, xudo xohlasa, qilib beramiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Xizmatimiz vodiy bo'ylab, xudo xohlasa, sizlarga ham chiroyli xonadoningizga tunakafonlarni qilib berishga harakat qilamiz. Agarda xizmatlarimiz kerak bo'lsa, nomerlarimizni ekranlarga qo'yib qo'yamiz. 120 mingdan 140 ming so'mgacha jami xarajat ichida, faqat tarnovidan tashqari, tunakaki narsa, tarnovdan tashqari hamma yo'g'i ichida bo'ladi. Listimiz to'rt xil listimiz bor. 03 bor, 035, 0 037, 04 listlarimiz bor. Xudo xohlasa, harakat qilib beramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ustalarimiz bor. Qashirka ishlatadi. Usta, endi bu xonadonni necha kunda tugatib yuboramiz, xudo xohlasa? Ha? Xohlasa, 15 kun. Bo'ldi, hisob.